Assalomu alaykum, musofirda yurgan aka ukalar, opa singillar. Diqqat bilan eshitinglar, aka ukalar. Bagaj 40 kilo, 50 kilo бесплатный. Avtobusimiz ideal, konditsioner, зарядка, hamma yo'q ishlab turibdi, akalar. Чёткий. Narxi 5000 rubl. Moskvadan прямой Toshkentga. Tanlovda adashmanglar. Без посредник, aka ukalar. Прямой reys. Har kuni bizda. Kunda yuradi. To'lsa to'lmasa, har kuni yuradi, aka ukalar. Ideal holatda avtobusimiz. Mana hozirgi kunda issiq, konditsionerlar ishlab turibdi. Avtobusimiz o'ta ideal holatda, aka ukalar. Tanlovda adashmaymiz xolos. Комфортный avtobuslarimiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana ketayotgan jarayonlari, to'lgan holatlari. Aloqaga chiqaverasizlar mana ichki salonlari, konditsionerlar ishlab turibdi. Ishlan ana konditsionerlar ishlab turibdi. Zo'r. Чёткий. Bemalol ekranimizning nomerlariga bemalol murojaat qilaverasiz, aka ukalar, tanlovda adashmanglar, без посредник, aka ukalar. Har kuni videolar qo'yib boryapmiz. Aldanib qolmanglar. Narxlari 5000 rubldan. Лайк, подписка bosishni unutmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.